İctimoiy tarmoqlarda 36 yoshli ayolni 37 yoshli erkak urib, og'ir tan jarohatlari yetkazib, yalang'och holda uyining oldiga tashlab ketgani haqida turli xabarlar tarqaldi. Biz holatga aniqlik kiritish maqsadida Shahrisabz tumanining olis Tepar qishlog'iga yetib keldik. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, voqea Tepar qishlog'idagi aynan mana shu dala maydonida sodir bo'lganligi taxmin qilinmoqda. Voqea shu yilning 1-yanvar kuni kechqurun sodir bo'lgan. Dala maydonida sodir bo'lgan janjalda erkak ayolning yuz qismiga qo'li bilan uradi. Hushsiz holga kelgan ayolni avtomashinaga mindirib, uni o'z uyi oldida tashlab ketadi. Marhumani yaxshi tanigan Tepar mahallasi xotin-qizlar faolining aytishicha, jabrlanuvchini doktorga olib borgan opalarimizdan so'raganimizda, ayol hech qanday yalang'och holatda emasligi aniqlangan. Bular hech qanaqa jazman bo'lib yurmagan. Jazman bo'lib yurgan deydi, men aniq ma'lumotga ega bo'lar edim. Bular ikki oila ham namunali oila hisoblanardi. Hech qanday notinch oilaligi yo ular haqida namoqul fikrlar yo'q edi. Telefonda ismimizni yozishganda ular yozishib shu orqali ya'ni erkak g'ururi balandlik qilib shu holatda bilib bilmagan holda shu jinoyat ishini sodir etib qo'ydi. Hozirgi kunda tergov ishlari olib borilmoqda. Shu kuni dala maydonida og'ir jarohatlar olgan ayolni uyining oldida avtomobilda topishadi va zudlikda Shahrisabz tumani tibbiyot birlashmasiga olib boriladi. 103 tez tibbiy yordam mashinasida bemor ayol kishi agonal holatda o'lim oldi, juda o'ta og'ir holatda olib kelindi. Ayolni zudlik bilan biz reanimatsiya bo'limiga qabul qila oldik va reanimatsiyada birinchi yordam ko'rsatishdi. Ayolda yurak, o'pka faoliyati tiklanmadi deyarli. Taxminan 23-40lar atrofida biologik o'lim holati tasdiqlandi. Ayolni ko'rganimizda tashqi ko'rinishida ko'karishlar, izilishlar, shilinishlar deyarli tananing hamma joyida bor edi. Biz voqea yuzasidan marhumani tanigan yaqinlari bilan ham suhbatlashishga harakat qildik. Ammo mahalla mas'ullari marhumaning yaqinlari voqea yuzasidan intervyu berishdan bosh tortganini ma'lum qilishdi. Holat yuzasidan Bosh prokuratura matbuot xizmati rahbari Hayot Shamsuddinov rasmiy ma'lumot berdi. Unda aytilishicha, Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi D bandi jabrlanuvchining o'limiga sabab bo'lgan qasddan badanga og'ir shikast yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchi shaxs protsessual tartibda ushlangan. Shahrisabz tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda. Dilshod Nabiyev, Farruh Fayziyev, Qashqadaryodan tayyorlandi.